Bismillahirrohmanirrohim. Ustozning barot kechasi munosabati yozmish tabarruk ash'orlariga ojizona muhammas. İxtanim deb ahli ilmdin keldi-yu ovozasi. Yosh to'kar ko'zdin butun qalblarni pok ham tozasi. Ko'kka o'rlar oshiq ahlin jola aylar volasi. Bu kecha ochildi yetti osmon darvozasi. Bir nafas topshir o'zingni haqqa bo'l parvonasi. O'tguchi hoyu havasni quvding uzzu kun rafiq. Topmayin oxir hayotingdan biror mazmun rafiq. Haqqa yolvor yig'lagin oshkorayu beun rafiq. Qolgan umringni ajabmas topsang ushbu tun rafiq. O'tdi umring, ketdi davring, sen aning bechorasi. Oxirat yo'lida bo'lma ahli fisqqa hamsafar. Ahli ilm ilgini tut, albatta topgaysan zafar. Xo'p degil jonim birodar, hech yo'g'i ushbu safar. Tutma ojiz kim o'zingni, qil ibodat to sahar. Zikru tasbihu namoz biz bandalar shukronasi. Haqqa qulluqdin bo'lak hech bir libos chinjandamas. Haqqa qulluqdin bo'lak hech bir libos chinjandamas. Qancha umring jumri isyon birla o'tkarding abas. Kotibayni tavfiqqa kelmog'ingni shuncha kutdi bas. Qancha.